Alloh subhanahu va taolo ba'zi bir odamlardan so'rar ekan qiyomat kunidaki: "Hoy bandam, mani biror marotaba erkalatganmisan?" "Ey Robbim, san olamlarni Robbisi bo'lsin, mulukud dunyo va axira, dunyo va oxiratni egasi bo'lsin. Qanday sani erkalatiladi?" Shunda Alloh taolo aytar ekanki: "Mani 99 ta ismi sifatim bor. Shu 99 ta ismi sifatimni hech bo'lmasa 10 tasini aytganingda edi, men erkalanardim." Ey, men erkalanardim. Necha yil umr kechirding? Ha, 70 yil, 80 yil umr kechiribman. Ha, shu 70 yil, 80 yil umrni ichida biror marotaba mani 99 ta ismimni aytganmisan? Hech bo'lmasa 10 tasini aytganmisan? 70 yil umr kechiribsan. Agar san menga hech bo'lmasa 99 ta ismi sifatimdan 10 tasini bo'lsa ham aytib, "Ey Robbim, ber" deganingda, man erkalanib farishtalarga aytardim: "O bandamni qaragin, bir maqsadi bor ekan, mandan bir so'rashligi bor ekanki, ismlarimni aytib turibdi, guvoh bo'linglar, nima so'rasa beraman", deb Alloh taolo turib olar ekan.